Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Demak, bugun olimpiadaning 2-kuni. Bugungi raqibimiz Misr terma jamoasi a'zosi grossmeyster Adham Fayziga qarshi Nodirbek Absattorov o'yinini tahlil qilamiz. Demak, o'yinda ochiq debyut qo'llangan. E4, E5, OTF3, OTC6, Filc4. Birinchi turda Nodirbek Absattorovni o'zi shu debyutni qo'llagandi. Endi esa o'zi o'sha debyutga qarshi o'yin olib boryapti. D6 Nodirbekdan yana bir surpriz. To'g'risi ancha bo'ldi Nodir bunaqa debyut o'ynamaganiga. Hozir shaxsan o'zimga ham bu yurish surpriz bo'ldi. D4, E7, OTD4, OTF6, OTC3, Fil7, rokirovka, Fil4. OTE5, Fil3, C6. Mana bu vaziyatda kompyuter aytishi bo'yicha C6 yurish biroz xatolik bo'lishi mumkin deyapti, lekin odam taraflama o'ylab qaraganda meni fikrimcha bu yurish yomon emas. D5 qayerdadir, D5 katagi himoya qilindi. Buning ustiga OG6 qayerdadir D5 imkoniyatlari mavjud. Rux E1, Rux E8, OTF5. Mana bu yerda esa Temir do'stimiz aytishi bo'yicha OTF5 yurishi xato. Uni o'rniga Fil3, F4 yurishlarini tayyorlagan yaxshiroq edi, deyapdi. Shaxsan o'zimga ham OTF5 yurishi yoqmadi. Menimcha Nodirbek ham buni birdaniga payqagan. OTE3, B5, Fil5. Mana bu yerda ko'rib turibmizki, raqibimiz, ya'ni Misr terma jamoasi birinchi doskasi Nodirbek Absattorovdan bu yerda menimcha psixologik ravishda bosim his qilgan va o'yinda tep-tekis turgan joyda shunchaki bizga, ya'ni Nodirbekka 2 fil ustunligini taqdim etgan va Nodirbek bunga javoban D'ye uribdi. Wow. Mana bu yurishga lekin to'g'risi men shokka tushdim. Ya'ni D'ye yurishi bu normal yurish hisoblanadi, lekin kompyuter aytishi bo'yicha Rux E5 ursa vaziyat ancha-muncha kattaroq ustunlikka olib borilishi mumkin edi, deyapti. Lekin D'ye yurishdan ham qoralarda stabil ustunlik bor deb ayta olaman. Farzin F3, J6, A4, B4, ot A2, ya'ni otni o'yindan chetlashtirdi Nodirbek va undan keyin Fil C5. Fil eng kuchli kataklarga joylashdi. Ot C1, A5, OTE3, Fil D4, yanada markazroqqa joylashdik fil bilan. H3, Shoh G7. Demak, katta ishlarga kichik qadamlar bilan harakatlar boshlandi. Rux D1, farzin C7, C3, BC, Fil A7. Mana bu yerda Fil C3 urishimiz mumkin edi, lekin bu yurish biroz xavfliroq, sababi Rux C1 qayerdadir OTE5 g'oyalari bor. Shuning evaziga Nodirbek shunchaki filni orqaga qochdi va raqibga ko'rib turibmizki, hozir yana Nodirbekni yaxshi ko'rgan usullardan biri, ya'ni raqibga umuman imkoniyat bermagan holda, o'zini zonasiga kiritmagan holda o'ynashni xohlayapti. Fil C4, H5, Rux B1, farzin E7, farzinni yanada markazroq joylashtirdi. Rux E1, ot H7. Demak, ot G5 reja qilinayapti. Farzin E2, farzin H4, ot F1, ot G5. O'yin to'laligicha Nodirbekni qo'liga o'tdi. Ot H2, F5. Demak, ko'rib turibmizki, Nodirbek o'yindagi ustunligini yanada kuchaytirmoqchi va butun maydon bo'ylab harakatlanyapti. Hozir F5, keyinchalik E4 yurishlari mavjud. OTF3, OTF3, farzin F3 va F4. Mana bu yurish menga juda ham yoqdi, to'g'risini aytsam. Sababi bu birinchidan markazni egallayapti, ikkinchidan Fil G4 bilan bog'liq chiroyli g'oyalarni o'yinda olib kelishi mumkin. Farzinda bir boya aytib o'tganimdek, raqib Nodirbekka qarshi psixologik tarzda tayyor bo'lmagani uchun o'yinda juda ham sodda xatolarga yo'l qo'yapti. Garchan o'zi grossmeyster bo'lsa ham. Rux F8, ot E5 va hal qiluvchi yurishlardan biri Fil F2. Nodirbek o'yinda nuqta qo'yishga yaqin. Shoh H1, Rux D8 yana farzinga hujum qilindi. Farzin E2, Fil H3. Gap shundaki, agar G H1 bo'lsa, farzin H3 yurishidan keyin qoralar oqlarga mot qo'yadi. Ot F3, farzin G3 yana bir kuchli yurish. Endi esa G3ga Nodirbekdan hal qiluvchi brilliant move Rux D2. Rux D2ga farzin D2 urilsa, farzin F3 va farzin G3, farzin H3 mot bor, ya'ni shoh H2ga farzin G3, shoh H1ga farzin H3 mot. Agarda Rux D2 yurishiga
oddek ko'rilsa, birdaniga farzin ash uchurishidan keyin qoralar oqlarga mod qo'yadi. Ruhdekki brilliant yurishdan keyin oqlar, ya'ni raqibimiz Adham Fayzi o'yinda mag'lubiyatni tan olgan. Ikkinchi o'yin birinchi o'yiniga nisbatan yanada kuchliroq, yanada ishonchliroq bo'ldi. Nodirbekni ikkinchi g'alabasi bilan tabriklaymiz. Keyingi o'yinlarda omad tilaymiz. Do'stlar, sizlar bilan men xalqaro master Muhammad Ali Abdurahmonov bo'ldi. Keyingi tahlil videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.